Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men Iftixor Abdurashid. Bugun chorshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatı bo'lsin. Mush ayning 7-kuni Qirg'iziston Uyg'urlari ittifoq jamiyatining tashkillashida marhum ustozimiz Farhod Yo'rinqash apandining ro'yiga duo tilovat qilinib, uning kurash bilan o'tgan hayotini xotirlash faoliyati o'tkazildi. Mush ayning 7-kuni Qirg'iziston Uyg'urlari ittifoq jamiyatining tashkillashida Dunyo Uyg'ur qurultayining qurg'uvchilaridan biri, qurultayning sobiq tashkiliy ishlarga mas'ul muavin raisi, televiziyamizning mas'ul muharriri marhum ustozimiz Farhod Yo'rinqash apandining ro'yiga duo tilovat qilib, uning kurash bilan o'tgan hayotini xotirlash faoliyati o'tkazdi. Marhum ustozimiz jurnalist Farhod Yo'rinqash apandi 2025-yili 9-oyning 24-kuni 61 yoshida Germaniyaning München shahrida kasallik sababidan olamdan o'tgan edi. Bu xabar Uyg'ur muhojiratini qattiq qayg'uga solish bilan birga, o'xshash vaqtda O'rta Osiyodagi qarindoshlarimizni cho'nqur qayg'uga solgan bo'lib, Qirg'iziston Uyg'urlari ittifoq jamiyatining o'rinlashtirishi bilan Farhod Yo'rinqash apandining inqilobi hayotini xotirlab, uning ro'yiga atab Qur'on tilovat qilishgan. Qirg'iziston Uyg'urlari ittifoq jamiyatining a'zosi, Dunyo Uyg'ur qurultayining Qirg'izistondagi alayda vakolatchisi, Qirg'iziston ittifoq jamiyatining a'zosi, Qirg'izistonda chiqadigan ittifoq gazetining mas'ul muharriri Zumrat xonimning bildirishicha, Qirg'iziston Uyg'urlari, oqsoqollari va 8-navbatdagi qurultayning vakillari, yigit-beshilar Avod qahvaxonasiga jam bo'lib, ustozimiz Farhod Yo'rinqashni eslab, uning tarjimonini, o'tgan hayotini eslab o'tishgan. Zumratsiz marhumniki xizmat amallarni Bu yig'ilishda so'z qilgan Qirg'iziston Uyg'urlari ittifoq jamiyatining raisi Asqarjon Qosimi marhum ustozimiz Farhod Yo'rinqashning Sharq Turkistonning mustaqilligi, Uyg'ur xalqining hurlik uchun vatandan ayrilib muhojiratga qadam qo'ygandan buyon O'rta Osiyoda, orqadan Turkiyada va keyin Germaniyada ilib borgan faoliyatlari va Dunyo Uyg'ur qurultayining qurilishidan hozirgacha bo'lgan jarayonlarda Dunyo Uyg'ur qurultayi va Uyg'ur muhojiratining axborotchilik sohasiga qo'shgan to'hfasi va uning kurashga to'lgan inqilobiy hayotini eslab o'tgan. Milli parvarlarni Qirg'iziston Uyg'ur jamiyati tashlab qo'yib qo'yilgan sababimiz shu. Bizdan burun vakolatchilikni tarjima qilib, necha vaqtda bizning Zumrat redaktor Arqadan so'z qilgan Zumrat Ro'z xonim o'zining qurultayining uchur axborot markazining bir a'zosi bo'lish sifati bilan marhum ustozimiz Farhod Yo'rinqash bilan birga ishlash jarayonini va uning kamtarligi, munosabatga mohirligi bilan o'ziga qoldirgan ta'sirini, tashkiliy va kishilik munosabatdagi diplomatik mahorati, uning fidokorligi va harmoy talmay kurash qilish ro'yi bilan vatanparvarlik ulgusini tiklaganligini eslab o'tgan. Dunyo Uyg'ur qurultayining muavin raisi, Dunyo Uyg'ur qurultayining to'r televiziyasiningki qurg'uvchisi va bosh nazoratchisi ham mas'ul muharriri qatorli vazifalarni atqarib kelgan. Marhum shundaqla oilasida 2 farzandning kuyimchan otasi. Qirg'iziston Uyg'urlarining ittifoq jamiyati ham uning raisi Asqar Qasimi marhumning oilasiga cho'nqur qayg'u ta'ziya bildirdi. Yatqan yeri jannatda bo'lsin. 8-navbatdagi qurultayining vakili, Qirg'iziston Uyg'urlari ittifoq jamiyatining sobiq raisi Dilmurod aka, Qirg'iziston Uyg'urlari ittifoq jamiyati ayollar komitetining mudiri Tursunay Qosim qizi, falsafa fanlari doktori va ittifoq gazetining sobiq mas'ul muharriri Akbarjon Bovdun, sobiq yigit-beshi G'ayrat Janov va boshqa so'zga chiqqanlar marhum ustozimiz Farhod Yo'rinqashning makonining jannat bo'lishini tilab, Qirg'iziston Uyg'urlarining, jumladan Uyg'ur muhojiratining mol tajribaga ega, siyosiy jihatdan pishib yetilgan, tashviqot sohasidagi mahir, kuchli tashkillash iqtidoriga ega bir harmas jangchisidan ayrilib qolganlik uchun qayg'uga cho'mganligini bildirishib,
Mərhum ustozimizning oilasi va barliq sabdoshlarga sabr toqat tilash bilan birga vatanning mustaqilligi va millatimizning hurligini qo'lga keltirgan qadar uning yo'lida muqaddas da'voyimizni davomlashtirganligini bildirishgan. Dünya Uyg'ur qurultiyi va Markaziy Germaniyadagi Uyg'ur kishilik huquq va demokratiya markazidan bir heyət Germaniya poytaxti Berlinda Tayvanning qurilish kuni munosabati bilan o'tkazilgan faoliyatga qatnashib, Sharq Turkiston Tayvan hamkorligi haqida suhbatlar ilib berilgan. 7 oktyabr, ya'ni tunugun Dünya Uyg'ur qurultiyining raisi Turg'unjon Aloviddin, qurultayning muavin raisi Zumrattay Erkin va qurultayning sobiq raisi va Markaziy Germaniyadagi Uyg'ur kishilik huquq va demokratiya markazining raisi Dolqin Aysa, qurultay fondining raisi va qurultay Berlin ishxonasining mudiri g'ayur qurbonlardan tashkillangan bir heyət Germaniya poytaxti Berlindagi Tayvanning ish bajarish o'rnida Tayvanning qurilish kuni munosabati bilan o'tkazilgan kechlik faoliyatga taklif bilan qatnashib, Sharq Turkiston Tayvan hamkorligi haqida suhbatlar ilib borgan. Mazkur faoliyat Tayvanning qurilganining 114-yillik munosabati bilan o'tkazilgan bo'lib, bu faoliyatga Amerika va har qaysi davlatlarning Germaniyadagi elchilari, Germaniya hukumati davlat bosh kotibi Mike Mikhail Brandt va Germaniya parlamenti Uyg'ur do'stlik guruhining qo'sh raisi Darya Turknaxbova xonim va Uyg'ur do'stlik guruhisidagi boshqa parlament a'zolari va axborotchilar, diplomatlardan bo'lib 300 dan ortiq kishi qatnashgan. Dolqin Aysa apandining bildirishicha, bu faoliyatda kun sari kuchayayotgan Xitoyning harbiy tahdidi, kulrang rayon taktikasi, iqtisodiy majburlash va texnika jangining rayon tinchligi va muqimligiga og'ir xiris ilib keldiganligi, Tayvanning Germaniya bilan o'xshash qimmat qarashga ega bir demokratik davlat ekanligi, Xitoyning Tayvan mustaqilligiga ilib kelayotgan tahdidlari, diplomatik besimlari o'tirib qo'yilib, Tayvan hukumatining o'zini qo'g'dash irodasi namoyon qilingan. Dolqin Aysa apandining bildirishicha yana bu faoliyat jarayonida har qaysi davlatlarning elchilari, Germaniya parlamenti Uyg'ur do'stlik guruhi va Tayvanning Germaniyadagi bosh elchisi Clement Gu apandi bilan ayrim ko'rishib, Germaniya parlamenti Uyg'ur do'stlik guruhisini kengaytirish, Uyg'ur masalasini xalqaro kun tartibga akilish va Tayvan Sharq Turkiston hamkorligini kuchaytirib, Xitoyning tahdidiga o'rtaq taqobil turish haqida keng doirada suhbat ilib borgan. Kishilik huquqni ko'zatish tashkiloti Xitoyning 9-oyning 8-kuni e'lon qilgan Millatlar ittifoqligini kuchaytirish qonuni haqida maxsus obzor e'lon qilgan. Obzorda deyilishicha, Xitoyda yangidan o'ttirib qo'yilgan qonun Xitoy chegarasi ichida va chet eldagi muhojirat ommasini bostirish va zo'rlab assimilyatsiya qilishni oqlash uchun keng qonun ramka bilan ta'minlaydi. Obzorda o'ttirib qo'yilishicha, bu qonun ma'qullangandan keyin idiviy kontrollikni kuchaytirish, oz sonli millatlarning til huquqini yo'qotish, oz sonli millat va diniy oz sonliqlarni nishonlagan Xitoy chegarasidan halqib kontrol qilishni ilgari surishga ishlatildi deyilgan. Atalmış Millatlar İttifaqlığı ve ilgirlashni ilgari surish qonuni haqida kishilik huquqni ko'zatish tashkilotining Osiyo direktori Maya Wang Xitoy hukumatining milliy ittifoqligini ilgari surish to'g'risidagi qonun loyihasi bürokratlik va jamiyatni Xitoy Kompartiyasi rahbarligidagi kishilarning kontrol qilishi va kishilik huquqni dafsanda qilish badaliga birlashtirishga safarbar qilishni maqsad qiladi. Tibetlar, Uyg'urlar va boshqalar hukumatning taximi zo'r bostirishiga uchraydi deydi. Xitoyning mazkur qonun loyihasi ma'rif, din, tarix, madaniyat, sayohat, ommaviy axborot va internet, ommaviy aslahalar, binokorlik va sayohat o'rinlarida, jumladan hatto joylarga ism qo'yganda Xitoyning madaniyat belgilarini o'rnatishi va gavdalantirishni asos qilgan bo'lib, Xitoy bu qonun orqali assimilyatsiya siyosatini qonunlashtirishga uringan. Mazkur qonunda atalmış Millatlar İttifaqligini ilgari suradigan turalg'u siyosati, yemeklik ve chegara bexatarligi, nikoh masalasida madaniyat va ilgirlashga kapolatlik qilish, har qanday kishining milliy yoki diniy sabablar tufaylidan nikoh to'sqinlik qilishini oldini olish kerak deyilib, Uyg'urlarning davlatning ruxsatisiz Qur'on o'rganishga o'xshash bir qism tinch ibodat va harakatini idiviy virus deb turga ayirgan. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Keyin qitimliq sonimizgacha ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.